Diqqat! Yangilik: O'zbekistonda Limon Market ish boshladi. Limon nima? Onlayn savdo platformasi, keng assortiment, tayyor biznes, 50 dan oshiq davlatlarni qamrab olgan mega loyiha. Endilikda siz barcha mahsulotlarni bozordan 10 barobar arzoniga Limon Marketdan xarid qilishingiz mumkin. Limon Marketda haftasiga avtomobil lotereyalari va boshqa yirik sovg'alarni hatto bir dona mahsulot xarid qilish evaziga yutib olish imkoniga egasiz. Mahsulotlarni kargosiz 40% dan 50% gacha arzon narxlarda olib, hatto yetkazib berish punktlarini ochib, mahsulotlarni o'z egalariga yetkazib, kuniga 300 dollardan 500 dollargacha daromad qilishingiz mumkin. Mahsulotlar oyoq kiyim, kiyim-kechak, har xil turdagi бытовой texnikalar, telefonlar, noutbuklar, elektronikalar, barcha turdagi mahsulotlarni bozordan 10 barobar arzon narxlarda Limon Marketda uchratishingiz mumkin. Bu mahsulotlarni siz bozordan emas, Limon Marketdan xarid qilib, hatto 3% dan 6% gacha keshbek daromadlarini ham qo'lga kiritishingiz mumkin. Ha, aytgancha, siz hatto o'zingiz olgan mahsulot uchun ham 3% keshbek qaytariladi. Bu imkoniyatga ega bo'lishni xohlasangiz, atigi bir marta karta xarid qilish evaziga Limon Marketning faqat 1% foydalanish mumkin bo'lgan imkoniyatiga ega bo'lasiz. Qiziqsangiz, limon so'zini qoldiring.